orzulari armonlik bo'lib, oydek yuzi gul kabi so'lib, muhabbatdan ko'ngli ham qolib, kelinlik libosda bir qiz yig'laydi, bir qiz yig'laydi. Kechalari bedor oromi yo'qdir, kulsa ham ichida dardlari ko'pdir. Yonidagi yigitda ko'ngli ham yo'qdir, ko'ngli ham yo'qdir. Kelinlik libosda bir qiz yig'laydi, bir qiz yig'laydi. Ota-onasin rayin qaytar olmasdan, sevganim bor deb ayta olmasdan, sevganidan aslo umid uzolmay, kelinlik libosda bir qiz yig'laydi, bir qiz yig'laydi. Chimildiq chekkasida zor-zor yig'laydi, sevgi otashida bag'rin tig'laydi. Bir o'shlik oshig'i ul meni eslab, kelinlik libosda zor-zor yig'laydi, zor-zor yig'laydi. Yig'lagin mayliga sababchi o'zing, chiroyga oshiqqan shul qaro ko'zing, ishonchli chiqardi har bir aytgan so'zing. Kelinlik libosda bir qiz yig'laydi, bir qiz yig'laydi. Boyligi chiroyga uchib ketgan qiz, yangisin bag'rini quchib ketgan qiz. Aldamay aldanib qolib ketdik biz, qolib ketdik biz. Kelinlik libosda bir qiz yig'laydi, bir qiz yig'laydi. Zindondan chiqishim oshiqib kutgan, ayblarim hammasin ichiga yutgan, hatto o'z uyidan meni deb ketgan, meni deb ketgan. Kelinlik libosda bir qiz yig'laydi, bir qiz yig'laydi. Yig'lagan yig'isi hammada bo'larmish, mensizlikka ul bevafo tezda ko'narmish. O'lsa ham o'z yurti aravonda o'larmish. Astag'firulloh, qarangki Allohning qadarin onasi bilarmish, onasi bilarmish. Aytganlarim aslo sizga sher emas, qiz unuttilik yigit unutmas. Bu büyük muhabbat nafs uchun emas, nafs uchun emas. Holimning xarob ekanligin hech kim tushunmas. Kelinlik libosda bir qiz yig'laydi, bir qiz yig'laydi. Yorining yonida yig'lagan gulim, o'z bag'rin o'z qilmishi tig'lagan gulim. Xiyonat qilibsan sezmadi ko'nglim, sezmadi ko'nglim. Dermanki vafodan liboslar kiyin, chiroyli ko'ringan ul yoring bilan chiroyga qo'shilib qo'shmazor bo'lgin, qo'shmazor bo'lgin. Hali vaqtlar kelar qilarsan attang, johillikni mezon qilib olgan otang, g'oyibni go'yoki biladigan onang. O'shanda senga hech yordam bera olmas, meni mirshab tomon topshirgan haddi seni o'z yoringdan himoya qila olmas, himoya qila olmas. Bor dardim yashirdim kelinlik libosda degan bir nomga, har kun qarayapman moviy osmonga. Qachondir unutib vafosiz yorni, vafosiz yorni. Ketaman azizlar diyori azizul shomga, azizul shomga, azizul